Biz sizlər bilən past simple 5-ci dərsimizdə bir gərəkdə öyrəngən idik. Yəni past simple ötən və dey zamanını indi biz sizlər bilən bir gərəkdə bu gün məşqlərini, exercise-lərini bir gərəkdə bacarıb analiz, təhlil qılıb çıxamız. Demək, exercise 5.1. 5-ci məşq. Read what Laura says about a typical working day. Demək, oxuyun deyibdi verilən gaplarını, belirgin tekstini okup Laura'nın odatiy kun haqida bilib olishimiz kerak ekan. Demek başladık. I usually get up at 7 o'clock and have a big breakfast. Men odatda soat 7'de turaman ve big breakfast yani katta nonushta qilaman. Have nonushta qilmoq ingliz tilida have breakfast bo'ladi. Agar katta nonushta yoki kichik nonushta demoqchi bo'lsak, have a big breakfast yoki have a small breakfast deyishimiz mumkin. I walk to work. Demak, ishga piyoda boraman. Walk degani piyoda yurmoq, work ishlamoq degani. Men ishga piyoda boraman. Which takes me about half an hour. Bu menga yarim soat ketadi. Ya'ni ishga borishga yarim soat vaqt ketar ekan, yoki yarim soat vaqtimni oladi deb tarjima qilsak ham bo'ladi. I start work at 15:09. Demak, 8:45 da ishni boshlayman. Demak, boshlayman. I never have lunch. Demak, I tushlik qilmayman. Hech qachon have lunch, have breakfast. I finish work at 5 o'clock. Ishimni soat 5 da tugataman. Finish. I am always tired when I get home. Demak, har doim uyga borganimda juda ham charchagan bo'laman. Doim charchagan bo'laman. I usually cook. Odatda ovqat pishiraman. I usually cook a meal. Ovqat pishiraman in the evening. And evening oldin in the bo'ladi. Ya'ni evening, afternoon, morningdan oldin the ishlatiladigan bo'lsa in predlogi ishlatiladi. I don't usually go out. Odatda ko'chaga aylangani chiqmayman. Go out aylangani chiqmoq. I go to bed. Demak, uxlagani at about 11 o'clock soat 11 atrofida 11 ga yaqin uxlagani boraman va doimo yaxshi uxlayman. I always sleep well. Demak, ko'rib turibmiz, hamma gapda present simple'dan foydalanilgan, chunki Laura odatiy har kuni nima qilish haqida gapirib beryapti, ya'ni general holatni gapirib beryapti. Shuning uchun present simple ishlatilgan. Bizni vazifamiz yesterday was a typical working day for Laura. Kecha Laura uchun, ya'ni o'sha odatiy ish kunlardan biri edi. Write what she did or didn't do yesterday. Demak, biz uni kecha nima qilgan yoki qilmagan yozib chiqishimiz kerak ekan. Demak, boshladik. She bizga namunah berib qo'yibdi. She got up at 7 o'clock. Demak, 7 o'clock topamiz. Demak, soat 7 da get up turaman degan ekan. O'tgan zamonda get'ga ed qo'shilmaydi. Getted bo'lmaydi-da, got bo'ladi. Get, got. Ya'ni turmoq, turdim. Demak, she got up at 7 o'clock. U soat 7'de uyg'onadi yoki uyqudan turadi. Ikkinchisi a big breakfast. Demak, nonushta nima qiladi? Katta nonushta qiladi. She had a big breakfast bo'ladi. Have ham o'tgan zamondagi shakli had. Hasniki ham o'tgan zamonda had bo'ladi. Demak, ko'rib turibmiz, bu mashqda biz noto'g'ri fe'llarni yodlab olgan bo'lishimiz kerak ekan. Demak, she had a big breakfast. Katta nonushta qildi o'tgan zamonda. Uchinchisi nonushtadan keyin nima qildi? Ishga piyoda bordi. She walked to work. Endi walked k harfidan keyin ed ni qo'shsak bo'ladi, chunki bu to'g'ri fe'l, ya'ni uning noto'g'ri shakli yo'q. 4-chisi eat nuqta nuqta to get to work. Demak, ishga borishga qancha vaqt ketadi? Eat take'ni o'tgan zamondagi shakl took, ya'ni olmoq. It took me
About half an hour to get to work. Demak, ishga borishimga yarim, deyarli yarim soat vaqt ketadi yoki yarim soat vaqtimni oladi deb tarjima qilinadi. 5-sida it 15 to 9 demak 8:45 da nima qiladi Laura? Ishni boshlaydi. Demak, Laura she started work at 15 to 9 bo'ladi. Demak, startga ed qo'shiladi chunki to'g'ri fe'l. 6-si nuqta nuqta lunch. Demak, lunch nima qiladi? Never have lunch. Bilamiz, never degani hech qachon degani. Never gapni inkor gapiga aylantirib beradi. Demak, biz bundan ko'rib turibmizki, u didn't yesterday, u lunch, ya'ni tushlik qilmagan. She didn't have lunch bo'ladi. Nimaga didn't dan keyin have ni o'zi kelyapti? Had ga o'zgarmayapti, chunki aytib o'tganimizdek, tepada savol va inkor gaplarda o'tgan zamonda did yordamchi fe'l ishlatilganligi uchun undan keyin keladigan asosiy fe'lga ed qo'shimchasi qo'shilishi yoki noto'g'ri fe'lni ikkinchi shaklini foydalanish shart emas. Va bizda 7-chi gapimiz nuqta nuqta at 5 o'clock. Demak, u soat 5 da nima qildi kecha? Soat 5 da ishini tugatdi. Demak, she finished work at 5 o'clock bo'ladi. Finished ham to'g'ri fe'l bo'lganligi sababli ed qo'shilib she finished bo'ladi. 8-si tired went home. Demak, nima degan keyin gapda uyga borganda charchagan bo'laman. Demak, she was tired, ya'ni juda she was tired when she got home. Ko'rdik, get ni o'tgan zamondagi shakli got bo'ladi. Demak, I am, ya'ni I am yoki is o'tgan zamondagi shakli was yoki were. Demak, she bo'lganligi uchun she was tired when she got home. Uyga borganda charchagan edi. 9-si a meal yesterday evening. Demak, kechqurun nima qildi? She cooked a meal bo'ladi. Demak, cooked ham to'g'ri fe'l bo'lganligi uchun ed qo'shiladi. Bu yerda ko'rib turibmiz, usually tushib qolgan. Chunki biz endi uni usually odatdagi har doim qiladigan ish harakatini emas, balki kecha nima ish qilganligini so'raganligimiz uchun usually so'zi tushib qolgan 11-chi gapda. Va 10-chi gapda edi. 11-chi gapga keldik. At 11 o'clock soat 11 da nima qiladi u? She went to bed about bo'ladi. Chunki gone o'tgan zamondagi shakli went, ya'ni bormoq, bordim. Keyin Laura qiz bola bo'lganligi uchun she went to bed at about 11 o'clock soat 11 lar atrofida uxlagani bordi. O'tgan zamonda tarjima qilinadi. Va oxirgisi nima qildi? Kecha juda yaxshi uxladi. She slept well last night. Demak, o'tgan tunda juda yaxshi uxladi. Demak, bu yerda ham always so'zi tushib qoladi, chunki bizda last night bor bu gapimizda. Demak, har doim emas, balki kecha nima bo'lganligini so'raganligimiz uchun o'zi past simple, ya'ni o'tgan zamondan foydalanyapmiz va sleepning o'tgan zamondagi shakli slept bo'ladi. ED qo'shilmaydi. Sleeped emas, balki slept. Uxlamoq, uxladi bo'ladi. Bu mashqni to'g'ri, ya'ni correct javoblar ko'p bo'lishi uchun albatta berilgan fe'llarning barchasini o'tgan zamondagi shaklini yodlab olish kerak, chunki noto'g'ri fe'llar ham ko'p uchraydi. 5-2 mashq o'tamiz. Demak, complete the sentences using the following verbs in the correct form. Demak, berilgan gaplarni mana bu fe'llar orqali, fe'llarni to'g'ri shaklini berish orqali to'ldirib chiqishimiz kerak ekan. Demak, avvalambor mana shunaqa uslubdagi, shunaqa usuldagi mashq tushadigan bo'lsa, biz hamma so'zning tarjimasini bilib olishimiz kerak. Demak, buy sotib olmoq, catch tutmoq, cost narxda, shunaqa narxda turmoq, fall yiqilmoq, hurt zarar bermoq, zararlamoq, sell sotmoq, spend sarflamoq, teach o'qitmoq, o'rgatmoq, throw tashlamoq, write yozmoq. Demak, boshladik. Mozart wrote more than 600 pieces of music.
Mozart 600'dan artıq musiqi turlarını yoki musiqi tegishli bo'lgan asarlarni yozgan. Bizga o'tgan zamon shakli kerak bo'lganligi uchun write deb emas, balki write'ning o'tgan zamondagi shakli wrote bo'ladi. Unga ed qo'shilmaydi, chunki bu noto'g'ri fe'l. Shuning uchun wrote deb yozdik. İkincisiga, how did you learn to drive? Sen haydashni, drive mashina yoki haydamoq. Haydashni qanday o'rgangansan? How qanday o'rgangansan? Did turtuvini ko'rtirmas, o'rgangansan. Demak, o'tgan zaman ish harakat sodir bo'lmoqda. My father taught me that. Ya'ni men dadam o'rgatgan, o'qitgan. Teach'ni o'tgan zamondagi shakl taught bo'ladi. Uchinchisi, we couldn't afford to keep our car. Demak, couldn't afford degani qurbi yetmaslik, ya'ni mashinamizni saqlab qolishga qurbimiz yetmadi. Couldn't afford. So, shuning uchun biz uni nima qildik? Sotib oldik. Biz uni tutdik. Biz uni narxida turdi. Biz uni yiqitdik. Deb emas, balki mana bu sell'ni qo'yishimiz kerak. Sell'ni o'tgan zamondagi shakli sold bo'ladi. Demak, mashinani saqlab qolishga qurbimiz yetmaganligi uchun biz uni we sold it, uni sotdik. To'rtinchisi, Dave down the stairs this morning and he's like. Demak, Dave bu tongda stairs degan zinalardan nima qildi? Down, yiqilib tushdi. Yiqilib tushmoq fall. Ve fall o'tgan zamondagi shakli bu fell. Demak, they fell down the stairs this morning and hurt his leg. Ya'ni oyog'ini zararlab oldi. Hurtni o'tgan zamondagi shakli ham hurt. Hech qanaqa qo'shimcha siz o'zgarmasdan qoladi. Hurt. Yoki 5-inchisi, Joe the ball to Sue. Who.it. Demak, Joe topni Sue'ga nima qilish mumkin? Demak, otishi, uloqtirishi mumkin. Throw uloqtirmoq, otmoq degani. Demak, throwning o'tgan zamondagi shakli threw bo'ladi. Demak, mana bu o harf emas, i-ga o'zgaradi. Ya'ni Joe threw the ball to Sue. Demak, Joe topni Sue'ga uloqtirdi, threw qildi. Kimki caught it. Catch tutmoq degani. O'tgan zamondagi shakl caught bo'ladi. Kimki uni tutib oldi. Demak, Joe suvga topni uloqtirdi va qiz suv uni tutib oldi. Caught it. Oltinchisi, Kate a lot of money yesterday. Demak, Kate nima qildi? Kecha ko'p pulni, a lot of money'ni sarfladi, ko'p pul sarfladi. Spend o'tgan zamondagi shakli spent bo'ladi. T D emas, balki D emas, balki T. Kate spent a lot of money yesterday bo'ladi. She .. a dress which .. 100 euros. Demak, u ko'ylak sotib oldi. She buy o'tgan zamondagi shakli bought bo'ladi. She bought a dress which u 100 dollar turadigan, 100 dollar narxida turadigan, demak cost bo'ladi bu yerda. Costni ham o'tgan zamondagi shakli costligicha qoladi. She bought a dress which cost 100 euros. Demak, ingliz tilini o'rganuvchilar diqqatiga shuni aytib o'tgan bo'lar edimki, barcha noto'g'ri fe'llarni yodlab olish kerak. Bu bizni speakingimizda ham, writingda ham, grammatikada ham barcha-barchasi kerak. Shuning uchun erinchoqlik, dangasalik qilmasdan mana bu fe'llarning ham o'tgan zamondagi shaklini yodlab olishni maslahat bergan bo'lar edim. Chunki shundagina sizda more correct answers, ko'proq to'g'ri answerlar bo'ladi, ko'proq to'g'ri javoblar bo'ladi. Va 5-3 mash, exercise 5.3. You ask James about his holiday in the US. Demak, Jamesdan biz uning holiday ta'tili, demak, US AQShdagi ta'til haqida so'rashimiz kerak ekan. Ask so'ramoq. Write your questions, savollaringizni yozing. Write yozmoq.
Demek ki James biz bir marta bugün sorularımıza cevap verip çıkan ve biz önce soru verişimiz gerek. Birincisi James to the US demek to get yani demek Amerika'ya. We went on a trip from San Francisco to Denver. Demek San Francisco'dan Denver'ga trip degani sayohat. Yani sayohat qildik. Sayohatga bordik. Went on bordik. Demek savol berishimiz kerak, qayerga bording deb. Where did you go bo'ladi. Kechagi qoidalar aytib o'tganimizdek, past simple'da o'tgan zamonda, ya'ni so'roq gap tuzishimiz uchun did oldinga chiqadi. Egidan subjektdan oldinga chiqib, subjektdan keyin asosiy fe'lni yozamiz. Asosiy fe'l verb one, ya'ni fe'lning birinchi shakli hech qanaqa qo'shimcha qo'shilmagan holatida bo'lishi kerak. İkincisi, James, yes, we hired a car in San Francisco. Demek San Francisco'da hire maşini yolladik. Bu gap ham o'tgan zamonda tuziladi. Demek savol berishimiz mumkin, qanday bording deb. How did you go to San Francisco? San Francisco'ga qanday bording? How degani qanday? Demek bunda ham did bilan savol tuzamiz, chunki o'tgan zamonda yordamchi fe'limiz did hisoblanadi. How did you go to San Francisco by car? Moshinadami? Demek transport vositalaridan oldin by ishlatiladi. By car, by bus, by train, by plane kabi. Uchinchisi, 2 weeks, 2 hafta. We stopped. To'xtamoq, stopped bu yerda ko'rdingiz ed qo'shilgan va bitta p harfi orttirilgan. Buning sababi stop bu bir bo'g'inli fe'l va undosh plus unli bo'lib tugaganligi uchun p harfi ikkitaga orttiriladi. We stopped at a lot of places along the way. Demak, yo'l bo'ylab ko'plab joylarda to'xtab o'tdik. Demak, savol berishimiz kerak. It is a long way to drive. Demak, haydash uchun juda uzoq yo'l. Long degan uzoq. Ve yo'l. Savol berishimiz kerak. How long? Qancha vaqt bo'lding? How long? Demak, how long were you there? U yerda qancha vaqt bo'lding? 2 hafta deb javob beribdi. How long were you there? Demak, you ga was ishlatilmaydi. Are o'tgan zamondagi shakli were hisoblanadi. 4-chi. Yes, small hotels or motels? Hotellik mehmonxona degani, motel ham mehmonxona degani. Ikkalasining farqi motel hotelga qaraganda kichkinaroq bo'ladi va unda motelga o'zini xonalarini, mashinalarini park, ya'ni mashinalarini mehmonxona yaqiniga joylashi mumkin. Demak, savol berishimiz mumkin, qayerda qolding deb. Where degani qayerda? Where ya'ni did bilan savol beramiz. You'ga where did you stay? Stay qolmoq degani. Va bu yerda ham fe'lning birinchi shakli ishlatiladi chunki did bor. 5-chisiga o'tamiz. James aytayapti, "Yes, but it was very hot." Ha, lekin juda issiq edi. Sometimes too hot. Ba'zida juda ham issiq edi. Demak, ob-havo haqida gap ketyapti. Demak, was the weather good? Ya'ni ob-havo yaxshimi deb. The weather uncountable. Ya'ni sanalmagan ot bo'ladi va ingliz tilida sanalmagan otlarimiz birlikdagi fe'lni talab qiladi. Shuning uchun was the weather good bo'ladi o'tgan zamonda. Va 6-chisi, of course it was wonderful. Demak, albatta juda ham ajoyib edi. Endi biz qanday savol bersak bo'ladi? Misol uchun, Grand Canyonga tashrif buyurdingmi? Did you visit the Grand Canyon? Ya'ni visit tashrif buyurmoq, Grand Canyonga tashrif buyurdingmi? Of course, albatta, u juda ham ajoyib edi. It was wonderful. Umid qilamanki, sizlarda bu savolda bajarishda qiyinchilik bo'lmaydi. Asosiysi javobga qarab, javobdagi fe'llardan foydalangan holda savol tuzish kerak. 5-4-chi mashq, exercise 5.4, complete the sentences, gaplarni to'ldiring, put the verb into the correct form, fe'llarni qavs ichiga berilgan fe'llarni correct form, ya'ni to'g'ri shaklda yozing,
pozitiv yoki negativ bo'lishligi mumkin. Birinchisiga qaraymiz. It was warm, juda iliq edi. Was iliq edi. So I took off my coat. Take noto'g'ri fe'l va uning o'tgan zamonda shakli took bo'ladi. Take off phrasal verb hisoblanib, buni yodlab olishni maslahat bergan bo'lardim. Chunki take off degani kiyimni yechmoq. Demak, ob-havo, ya'ni havo iliq edi, shuning uchun men coat paltoyimni yechib qo'ydim. Ikkinchisi, the film wasn't very good. Demak, kino juda yaxshi emas edi. Demak, bu yerda inkor gap beryapti. Bu yerda ham mazmun ma'no jihatida inkor gap tuzishimiz kerak. Kino juda yaxshi emas edi va kino yaxshi bo'lmagandan keyin albatta I didn't enjoy it. Unda maza qilib ko'rmadim, maza qilmadim. Demak, enjoy to'g'ri fe'l, ya'ni regular verb hisoblanganligi uchun bunga ed qo'shish shart emas. Va I didn't enjoy, ya'ni didn'tdan keyin inkor gapda fe'lning birinchi shakli, ya'ni verb 1 yoziladi. I didn't enjoy it much. Uchinchisi, I knew, men bilardim. Knowni o'tgan zamondagi shakli knew. Sara juda band edi. Was busy. Busy band degani band edi. So shuning uchun disturb xalaqit bermoq. Demak, mazmun jihatdan olib qaraydigan bo'lsak, Sara band bo'lganligini bilganim uchun men nima qilmadim? Uni disturb, ya'ni bezovta qilmadim. So I didn't disturb bo'ladi. Disturb birinchi shaklda kelib, fe'lning birinchi shaklida ishlatiladi. Endi 4-tinchisi, we were very tired. Biz juda ham charchagan edik. So shuning uchun we depart or leave. Demak, shuning uchun biz leave tark etmoq left bo'ladi o'tgan zamondagi shakli. So we left the party early. Shuning uchun biz bazani erta tark etdik. 5-inchisi, it was hard carrying the bags. Demak, carry ko'tarmoq. Demak, sumkalarni ko'tarish juda ham qiyin edi, hard edi. They were really heavy. Juda ham og'ir. Heavy degan og'ir degan. Demak, o'tgan zamonda gap ketyapti. Been o'tgan zamondagi shakli was yoki were bo'ladi. They bo'lgani uchun were ishlatiladi. Va 6-inchisi, the bed was very uncomfortable. Demak, uncomfortable degani noqulay. Kravat noqulay edi. Va men nima qilmadim? Yaxshi uxlay olmadim. Ya'ni negativ shaklda gap tuzamiz. I didn't sleep well bo'ladi. 7-inchisi, this watch wasn't expensive. Bu soat qimmat emas edi. Wasn't inkor gap. U cost degan narx turmoq. U qimmat turmas edi. It didn't cost much. Much degani ko'p degani. Demak, qimmat bo'lmagan soat albatta ko'p narxda, ya'ni ko'proq miqdorda, ko'proq pulda bo'lmaydi. 8-inchisi, the window was open. Demak, deraza ochiq edi va a bird flew into the room. Fly o'tgan zamondagi shakli flew bo'ladi, ya'ni bitta qush xonaga uchib kirdi. 9-inchisi, I was in a hurry. Men shoshilayotgan edim. Shuning uchun I didn't have time to call you. Shuning uchun menda seni call, ya'ni chaqirish uchun vaqtim yo'q edi. Yoki telefon qilishim uchun vaqtim yo'q edi. 10-inchisi va oxirgisi, I didn't like the hotel. Men mehmonxonani yoqtirmadim. Chunki the room wasn't very clean. Demak, clean degan toza. Demak, xona toza emas edi. Demak, yoqtirmasligimizning sababi xona toza bo'lmagan. 5-4 mashqda so'zlarni qavs ichida berilgan fe'llarni bilib olishimiz kerak, to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini. Chunki biz pozitiv formada gap tuzadigan bo'lsak, albatta fe'lni ikkinchi shakldan foydalangan holda tuzamiz va tarjimaga ehtiyot bo'lishimiz kerak, chunki shundagina pozitiv yoki negativ ekanligini adashtirib qo'ymaymiz. Umid qilamanki, hammasi tushunarli bo'ldi. Uyga vazifa sizlarga yana bir bora qoidalarni o'qib chiqib qo'yish, chunki takrorlash bilim onasidir.